Amir Temurning bir yillik daromadini hozirgi pulimizga o'girsak qancha bo'lishini bilasizmi? Raqamlarni eshitib aqldan ozishingiz aniq. Zafarnomada yozilishicha, Xitoydan tortib Yevropagacha, Hindistondan Misrgacha bo'lgan 27 ta yirik davlat sohibqironga har yili qat'iy o'lpon to'lagan. Eron janubidagi Mitti Hurmuz oroli hokimi har yili 300 ming oltin ko'ppaki tanga to'lagani yozilgan. Bitta tanga o'rtacha 4,5 gramm. Demak, bitta kichik orolning o'zidan yillik daromad 1 tonnayu 350 kilogramm sof oltin degani. Hozirgi narxlar bilan 1 tonna 350 kilogramm oltin qariyb 205 million 700 ming dollar bo'ladi. Hindistondagi bitta Kashmir viloyatidan esa har yili 171 million dollardan oshiqroq oltin kelib turgan. Faqat ikkita kichik hududdan 100 millionlab dollar kelsa, Iroq, Eron, Kavkaz kabi 27 ta yirik davlatdan har yili qancha daromad kelganini tasavvur qilyapsizmi? Samarqandga oqib kelgan minglab tonna oltin hisobiga sohibqironning yillik daromadi yuzlab milliard, jami xazinasi esa trillionlab dollarni tashkil etgan va bu xazina qayerga g'oyib bo'ldi deysizmi? Uni Amir Temur qatl qilishni buyurgan, ammo jalloddan makkorlik bilan qochib qolgan bir ayol shod mulk yo'q qildi. Bitta ayol qanday qilib butun imperiyani qulatganini bilmoqchimisiz? Unda zudlik bilan obuna bo'ling. Keyingi qismda batafsil bilamiz.